misol uchun biror bir yurtdoshimiz mana o'sha qo'shimcha to'lovni qilish hozir menda shu imkoniyat yo'q lekin men umra safari niyatidan voz kechganim yo'q nasib qilsa yana bir kun imkoniyat bo'lganda sharoit bo'lganda borish niyatida sobitman deydigan bo'lsa unga mana shunday imkoniyat sharoit bo'ladimi hozirgina muftiy hazratlari aytib o'tdilar bir necha ming bizni vatandoshlarimiz pandemiya davrida demak e, bo'ldi biz qachon imkoniyatimiz bo'lsa deb pullarni qaytib olishdi lekin mm -hmm. ularni navbatlari ketgani yo'q hozir ham saqlanib turibdi tü. saqlanib turibdi tü. o'sha ro'yxat asosida murojaat qilganlarni so'zsiz qo'yilayotgan shartlar asosida zaruriy bo'lgan to'lovlarni to'lash mm -hmm. e, tushuntirilyapti kimi imkoniyati bo'lsa to'lab o'zini demak e, adolatli ro'yxatiga ya'ni navbatiga tiklanyapti bu narsa kuchda qoladi hech qanday so'zsiz buni biz kafolatlaymiz kerak bo'lsa chunki bizni yurtimizda adolat va inson qadri birinchi o'rinda turadi agar modom hozir bu to'lovlar birinchi mana shartnoma pandemiya shartnomasi asosida boshlangan birinchi loyihamiz desak to'g'riroq bo'ladi amalga oshib tugagandan keyin qayta yana boshqa shartnoma shakllantiriladi agar pandemiya u paytgacha tugasa demak o'sha pandemiya talablari asosida qo'yilgan muayyan moddiy talablar saudiya arabistoni qirolligi tomonidan olib tashlansa va boshqa imkoniyatlar kengayib narxlar pasayishi biz kutilyapti ana o'sha holat bo'yicha demak to'lovlarni qilishaveradi o'rinlari saqlanib qoladi kim hozir qaytib olsa ham shu gap demak o'zini qaytib olib yo'q man yangi narx bo'lsa arzonroq narx bo'lsa keyin boraman degan bizni vatandoshlarimizga ham xuddi shu gap mana o'zbekiston musulmonlari idorasi din ishlari bo'yicha qo'mita mutasaddilari biz buni bemalol kafolatlaymiz chunki inson qadr yuqorida aytganimdek demak bu rasmiy bayonot rasmiy nuqtai nazar nazariz tayyorizn